Hayot xuddi ko'zguga o'xshaydi. Unga qarab jilmaysangiz jilmayadi, xomraysangiz xomrayadi. Insonlar o'rtasidagi munosabatlar ham xuddi shunday. Lekin oramizda ko'pchilikni bir o'y hamisha qiynaydi. Men insonlarga mehr berayapman, lekin ular menga mehr berishmayapti. Men insonlarga kulib boqayapman, lekin ular menga kulib qarashmayapti. Nima uchun? Bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonimizni ham aynan mana shu savol qiynaydi. Ya'ni ular turmush o'rtoqlari bilan o'zaro munosabatlar masalasida bizga murojaat qilganlar. O'ylaymizki, bugungi suhbat siz uchun ham qiziq bo'ladi. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimdan, siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Rahmat, mana. Albatta, kelishingiz bejiz emas. Nima sabab bo'ldi kelishingizga? Nima turtki bo'ldi? Oilaviy munosabatlarim sani 15 yillik turmushimni nima deydi qo'yib yuborilayotgan bir imkoniyatlarni qanaqadir tiklash. Turmush o'rtog'imdan topolmayotgan narsalarni o'rnini qanaqa qilib to'lg'izish bilmoqchiman, o'rganmoqchiman, shuni to'lg'izishga harakat qilmoqchiman. Demak, sizni ko'yingiz o'zaro munosabatlardan ko'yingiz to'lmaydimi? Aynan turmush o'rtog'ingiz xarakteridan ko'yingiz to'lmaydimi? Ha. Tushunarli. O'zgacha ta'rif bering. Nima sizga yoqmaydi? Nimani o'zgartirishni xohlagan bo'lardingiz? Turmush o'rtog'ingizdan nima kutgandingiz va nimani ola olmadingiz? Har qanaqa qiz bola bor ekan, turmushga chiqqanda turmush o'rtog'i uning uchun himoya bo'lishini xohlaydi. Shu jumladan men ham turmushga chiqqanimda o'zimga bir suyanch topaman deb o'ylaganman. Ham ma'naviy, ham moddiy, ruhiy. Turmush o'rtog'imni boshida tushunmaganman. Nimaga bunaqa o'zlarini tutishlarini e'tibor berib qarasam, o'zlarini tutishlari yosh bolalikchalik xos. Qizg'anchiqlik, masalan, ular topgan daromad pul ularniki. Faqat ularniki. Nega endi men sallaga pul berishim kerak, men sizlarni boqishim kerak degan javob olaman, bir narsalarga ruxsat, pul so'rasam. Ba'zi bir vaziyatlarda xatolik yarchilik ketsa, men emas, xotinim qildi yoki u qildi degan bilan men qanaqadir himoyaga men chiqishim kerak oldinga kak bo'tdi. Shunaqa vaziyatlar bo'lib qoladi. Gapirishlarida ham, mas'uliyatda ham o'rganishda hal qilish kerak vaziyatlar bo'lib qolsa, "Ke, davay sen borgin, sen hal qilib kelgin, sen uchrashib kelgin." Shunaqa vaziyat bo'ladi. Men turmush o'rtog'im hozir yoshlar, o'zi 40 dan oshgan, 40 yoshlar erkak kishini bunaqa xususiyati yosh bolaga xosdi nazarimda. Ya'ni 40 yoshli erkak kishiga xos bo'lmagan. Yo'q, men shunday o'ylayman. Tushunarli. Albatta, bu vaziyat hozirgi paytda juda ham ko'p ayollarga tanish bo'lishi mumkin. Hozir nima uchundir ko'p ayollar nimaga turmush o'rtog'imda ish yurishmaydi? Nimaga televizor tegida kullab yotishi mumkin? Nimaga faqat telefon bilan ovora? Nimaga mana bu erkak 2-3 ta ishlaydi yoki uy qildi, mashina qildi, hovli uchastka qildi? Nimaga mana turmush o'rtog'imda bu narsa yo'q? Nimaga men 2-3 ta ishlashga majburman? Nimaga men bozorlik qilishga majburman? Bu savollar nima uchundir afsuski hozirgi paytda ko'p ayollar o'ziga beradigan savollar. Atrofingizda o'zingizga o'xshagan vaziyatlarni guvohi bo'lganmisiz? Bormi shunday tanishlaringiz? Yo'q. Nimagadir unaqa emas. Mening oilamda ham, hatto turmush o'rtog'imni oilasi degiladi ham unaqa vaziyat emas. Tushunarli. Vaziyat tushunarli, yechish kerak bo'lgan masala tushunarli. Keling, mana shunday vaziyatga olib keladigan sabablar haqida gaplashsak. Bilishim bo'yicha siz bolaligingizda o'z otangizni yo'qotgansiz. Qiz bola uchun ota qandaydir o'ringa ega bo'ladi. Umuman ota-ona munosabatlari oiladagi muhit bolada oila haqidagi tushunchalarni shakllantiradi. Va bola, qiz bola aytaylik, keyinchalik o'zini hayotida ham shuni proyeksiya qilishga harakat qiladi. Agar qiz bolada yoshligidan ota o'rnida probel, ya'ni bo'shliq bo'lsa, qiz bola umuman erkak kishining o'rni qanaqa bo'lishi kerakligini tushunmaydi. Ikkinchi masala, oila boquvchisidan juda erta mahrum bo'lgan bolalar juda ham katta hayotiy mas'uliyatni bo'yniga olishga majbur bo'ladi. Yoshligidan qanaqadir masalalarni o'zi hal qilishi, katta-katta ishlarni bajarishi, vaziyatlardan yechim topishi, onaga yelkadosh bo'lib onaga yordam berishi
hayotiy tashvishlar, uy ro'zg'or tashvishlari juda erta bo'yniga tushgandan keyin bunday farzandlar juda erta yetilib qoladi. Ya'ni yosh bo'lishiga qaramasdan katta insonlarni bajaradigan vazifalarni yoki kechadigan muammolarni hal qila oladigan bo'lib qoladi. Buni bir tomonlama yaxshi tomoni bor, ya'ni bunday insonlar o'ta mas'uliyatli, kuchli, irodali va hayotiy muammolarni oson hal qila oladi. Lekin buni ikkinchi salbiy tomoni ham bor. Bunday insonlar bolalikka to'ymagan bo'ladi, mehrga to'ymagan bo'ladi va katta hayotida bolalik qilib qo'yishi ham mumkin. Yoki doim o'sha mehr e'tiborni bolaligida ola olmagan narsani talab qiladi. Bu aytaylik sizni hayotingizga, sizni xarakteringizga bo'lgan ta'rif. Endi turmush o'rtog'ingizga keladigan bo'lsak, ayting, siz bejizga aynan shu inson bilan uchrashmagansiz-ku, to'g'rimi? Siz boshqa inson bilan turmush qurishingiz mumkin edi, lekin yoki bu insonning xarakteri boshqacha bo'lishi ham mumkin edi-ku. Nima uchun aynan sizga shunday inson uchradi? Bu dunyoda hech narsa tasodifan bo'lmaydi, ya'ni ikkita inson bir-biriga mos bo'lib qoladi. Turmush o'rtog'ingizga keladigan bo'lsak, ularga xos bo'lgan xislatlar ham ko'p uchraydi. Ya'ni oilaviy muhit, ular o'sgan muhit shuni taqozo qiladiki, insonni pasporti bo'yicha yoshi katta bo'laveradi, lekin ichi shaxs sifatida rivojlanishi, aytaylik, boshqa ikkinchi biologik yoshimiz, ruhiy yoshi juda kichkina bo'lib qolishi mumkin. U 6-7 yoshda yoki 8-12 yoshda qotib qolishi mumkin. Inson mana shu tarzda dunyodan o'tib ketishi ham mumkin. Pasport bo'yicha yoshi 40, lekin ichi o'zini his qilishi bo'yicha 6-7 yoshli bola bo'lib qolishi mumkin. Bunday insonlar rus tilida yoki psixologiyada infantilnost deyiladi, ya'ni yosh bolalarga xos hissiyotlarni bildirishi, qo'rqoqligi, o'ziga ishonmasligi, qaror qabul qilmasligi, xato qilishdan qo'rquv, juda ham ota-onaga yopishib olishi, har bitta qarorini onasi bilan maslahatlashishi, har bitta xatti-harakatida hisobot berishi. Boryapman, kelyapman, borsam maylimi, nima deysiz, nima qo'yasiz? Bu tabiiy, ota-onamizni hurmat qilamiz, ulardan maslahat olamiz, lekin hamma narsaning me'yori va chegarasi bor. Bunday insonlarda me'yor chegara o'tib ketadi. Bunday insonlar mas'uliyatni bo'yniga olishdan qo'rqadi. Endi qarang, qanday ikkita inson uchrashgan? O'tta mas'uliyatli va o'tta mas'uliyatsiz. Ya'ni aytaylik, sizda ota-ona roli shakllangan juda ham kuchli. Bularda esa ota-onaga kim mos? Bola. Bola mos. Tushunyapsizmi? Boshqacha bo'lishining iloji yo'q edi. Bir tomonlama mas'uliyatni turmush o'rtog'ingizga yuklashni istaysiz. Buni xohlaysiz. O'zingizni ayol sifatida, ayrim hollarda o'zingiz yosh boladek bo'lishni istaysiz. Lekin ikkinchi tomonlama bunga yo'l qo'ya olmaysiz. Bu siz uchun qo'rqinchli. Ya'ni erkak kishi sizni oldingizda o'zini erkakligini namoyon qila olmaydi. Chunki siz nimani qanday qilish kerakligini aniq bilasiz. Nimadir iltimos qilsangiz ham ich-ichingizda bilib turasiz, bar eplonmaydi. Baribir qilolmaydi, baribir udalolmaydi. Ishona olmaysiz unga. Unga xato qilgani yo'l qo'ymaysiz. Ishonish uchun u qanaqadir aniqib berish kerak-ku, to'g'rimi? Ishonchingizni qanaqadir oqlash kerak, ishonch berish uchun. U xatolar qilish kerak. U nimalardandir o'tish kerak. U adashishi kerak. Xuddiki, misol uchun, qush bolasini, polaponni uchishga o'rgatish uchun uni nima qiladi, bilasizmi? Intidan tushib boradi. Siz turmush o'rtog'ingizni itarib yuborishingiz kerak edi. Itarib yuborib kuzatishingiz kerak edi. Xato qilsa ham, adashsa ham, qoqilsa ham, qiynalsa ham. Biz ayollar, bizda onalik instinkti juda ham kuchli va turmush o'rtog'imizni xato qilishiga, adashishiga, qiynalishiga qarab tura olmaymiz. Yoki bugun pul topolmasligiga qarab tura olmaymiz. Biz ayollarda nazorat juda ham kuchli. Ya'ni biz uchun hamma narsa biz chizib qo'ygandek, biz xohlagandek bo'lishi kerak. Yo, unaqa xo'jayinim, unaqa qattiq papalab, anaqa ham qilmayman, lekin. Endi men bor narsadan kelib chiqaman. Hozir meni maqsadim sizni ayblash yoki turmush o'rtog'ingizni ayblash emas. Men o'zingizga o'zingizni tanishtirmoqchiman. O'zingiz tushunib olishingizni istayman. Erkak kishiga mas'uliyat berish aslida juda ham qo'rqinchli. Erkak kishiga tanlov berish aslida juda ham qo'rqinchli.
Chunki bu siz xohlaganday bo'lmasligi mumkin. Natija. Natija. Tushunyapsizmi? Shuning uchun qo'y o'zim qilib qo'ya qoling. Qo'y o'zim bora qoling. Qo'y o'zim xop hal qiling. Endi qarang, xuddi shunaqa devasizki, lekin masalan aytaman, ba'zi bir holatlarda kelsan hal borib hal qilibki boshqa. Men o'sha vaziyatda borishga o'zimda ichimda qo'rquv bo'ladi o'sha paytda. Bormang. Shunaqa holatni bilasiz nima deydi? Menga shu narsa yomon og'ir bo'tadi. Yelkamga chiqib o'tirib olgansan. Meni minib olgansan dedilar. O'sha gap menga juda og'ir bo'tadi. Demak, u shunday bosimni his qiladi. Tushunyapsizmi? Aytaylik, bolamiz bola o'sayotganda bola xato qilsa, ona qanday xatti-harakat qilish kerak? Tushuntirish kerak vaziyatda. Shu holatda men birinchi masalan qo'y, masalan o'zim bolamga qo'y beraman. Sen o'zing nima xohlarding, nima qilarding? Agar o'sha xato ketsa, o'tirib keyin qani nima qiluvding o'zi? Davay xatoyini to'g'rilash, keyin safar shunaqa bo'lmas uchun nima qilamiz deb hamnaqa qilib yondashaman. Ettingiz, yondashdingiz, u qaror qabul qildi, u qandaydir tanlov qildi. Bu tanlov noto'g'ri bo'lib chiqdi, keyin nima qilasiz? Undan xafa bo'lasiz. Uni qo'yishingiz mumkin, uni urishingiz mumkin. Xo'p, bu safar mana bunday qilish kerak edi deyishingiz mumkin. Keyingi safar qilishga qo'yib berasizmi? Uni rag'batlantirasizmi? Men senga ishonaman. Men bilaman sen uddalaysan. Siz turmush o'rtog'ingizni uddalashiga ishonasizmi? Ishonmaysizda. Ishonmaysizda. Va u buni his qiladi. Bar qo'ymaydi menga, bar ishonmaysan menga deydi. Bar bir men sen uchun yomonman deydi. Turmush o'rtog'ingiz kim uchun yaxshi? Onasi uchun. Onasi uchun. Shuning uchun kimga tortiladi? Onasiga. Onasiga tortiladi. Biling. Har bir erkak kishining qalbida uni onasi o'tiradi. Hech qaysi erkak kishi qalbidagi o'rinni ayoliga bo'shatgisi kelmaydi. Har bir erkak kishi ayolida onasini qidiradi. Tushunyapsizmi? Bu tabiiy, bu bor narsa. Xo'p, erkak kishining qalbidan joy egallash uchun bunga sazovor bo'lish kerak. Ya'ni shunday ayol bo'lishingiz kerakki, qalbidagi o'rnini sizga bo'shatib bera olish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Qanday ayol bo'lish kerakki, erkak kishining qalbidan joy egallash uchun? Qo'llab-quvvatlaydi degan. Yana xohlagan vaziyatda o'sha u xohlagan narsani bera oladi degan. Har doim ham bo'lish mumkin emas. Har xil vaziyat bor. Bilmadim. Eng muhim onalarga xos bo'lgan eng muhim xislat qanday? Mehr. Yana e'tibor. Yana nima uchun bolalar onasini yaxshi ko'radi? Ona bolasini qanday bo'lsa, boricha qabul qiladi. Shunday yaxshi ko'radi. Shunday yaxshi ko'radi. Xato qilsa ham yaxshi ko'radi. Adashsa ham yaxshi ko'radi. Voz kechib yubormaysiz-ku bolangizdan. Bo'ldi, bor, men sen bilan gaplashmayman demaysiz-ku? Yoki men seni voz kechaman, men seni almashtiraman demaysiz-ku? To'g'rimi? Uni qo'yganingizda ham ichingizda yaxshi ko'rib turasiz-ku? Xuddi shu narsani erkaklar xohlaydi ayollardan. Yomon bo'lsa ham borimcha qabul qil. Borimcha qabul qil. Men shundayman. Ha, mana bunaqa odatim bor. Ha, mana bunaqa xarakterim bor. Mana bunaqa fe'l-atvorim bor. Ha, ko'rinishim shunaqa. Borim shu. Agar ayol kishi o'z erkagini boricha yaxshi ko'ra olsa, ana o'shanda u sekin o'zgarishni boshlaydi. Mana yaxshi ko'rish kerak, xo'p, ayol kishi o'zidan o'zani devorga qarab yaxshi ko'rolmaydi-ku. Nimadir olish kerakmi? Atrofiga kelish kerak. Albatta. Sevgini asosiy qonuni olish berish. Olishdan oldin berish kerak. Bizda odatda qanday? Mana bu, mana bu, mana bu, mana buni bersang, mana bunday, mana bunday, mana bunday bo'lsang, keyin men seni yaxshi ko'raman. Biz shartlar qo'yamiz. Shuning uchun odatda bizani sevgimiz shartli sevgi. Olishdan oldin berish kerak bo'ladi. Ana o'shanda sizga qaytadi. Maylimi bir nozik savol bersam? Maylimi? Endi kelishga kelib bo'ldingiz, o'tirishga o'tirib bo'ldingiz, savol beraveraman, to'g'rimi? Yo'q, bemalol. Qachon turmush o'rtog'ingizga oxirgi marta "Men sizni yaxshi ko'raman, siz menga keraksiz" dedingiz? Aytamanmi? Yo'q, rostdan. Yo'q, har kuni emas, конечно. Psixologlarda bo'lmaydi, bilasiz. Yo'q, har kuni emas. Har kuni emas. Qanchada bir? Nima, hisoblab yurmayman. Ha. Na, o'tgan kuni shunaqa dedim shekilli. O'tgan kuni shunaqa dedim. Yo'q, 2 kun yo 3 kun bo'ldi. Men sizni yaxshi ko'raman, siz menga keraksiz. Yo'q, dedim. Bilasizmi, siz orqali
mana hozir bizani tomosha qilayotgan har bitta ayolga shu savolni bergan bo'lardi. Qachon siz oxirgi marta turmush o'rtog'ingizga "Men sizni yaxshi ko'raman, siz men uchun qadrlisiz" dedingiz? Ko'pincha bu narsa esdan chiqib qoladi. To'g'rimi? Ro'zg'or, tashvish, har kunlik ishlar. Mana shunday insonlar borgan sar uzoq, uzoq, uzoq uzoqlashib ketadi. Va ayol tabiiyki diqqatini kimgadir qaratish kerak. Bu arzimayapti diqqatingizni qaratishga. Bu arzimayapti yaxshi ko'rishingizga, mehr olishga. Ayol diqqatini qayerga, kimga qaratadi? Bolasiga. Bolasiga. Siz borgan sari bolalar bilan bo'lib qolaverasiz. Ko'proq vaqtingizni bolalar bilan o'tkazasiz, ko'proq ular bilan gaplashasiz, ulardan mehr olasiz, mehr berasiz, ko'proq onalik roliga o'tasiz. Lekin ayol sifatida, rafiqa sifatida bu tomon oqsay boshlaydi. Hattoki erkak kishi bilan gaplashadigan gap ham qolmaydi. Odatda shunaqami, kelsalar ham telefondan bosh ko'tarmaydilar. Nima deb o'ylaysiz, nimaga? Men nomoqchi bo'lgan energiyani olmayotgandim. Olmayman, to'g'ri. To'g'ri. Sizga turmush o'rtog'ingiz qimmat sovg'alar qilib beradilar? Yo'q. Haftada bir marta gul olib beradilar? Bir yilda deb so'rang. Og'riqli narsa, lekin to'g'risini aytganda, to'g'risini aytganda shu. Nima deb o'ylaysiz, nimaga? Qanday erkak kishi ayolini xursand qilishni xohlaydi? Erkakligini his qilgan bo'lsa kerak. U o'zini erkakligini his qilish kerak. U o'zini kuchliligini his qilish kerak. Sizning nazaringizda u doim ojiz, u doim bola. Misol uchun, men bordim, oyimga mana narsani aytdim, xop dedilar degan paytda kayfiyatingiz qanaqa bo'ladi? Uf, yana deysizmi? O'sha payt zo'r bo'libdi-da? Mamini siqib ketibdi deb. Yaxshi qilibsiz-da? Onada baribir yaxshi qilibsiz-da? Boshqa chiqib ketadi. Olish uchun berish kerak degan bir so'zlarni aytdilar. Bunga siz qanchalik qaraysiz? Sizning fikringiz qanaqa? Sizning hayotingizda shunaqa narsa bormi? Siz birinchi berganmisiz yoki faqatgina olishga harakat qildingizmi? Tashqaridan o'zingizga razm solsiz. To'g'risini aytganda, odam har doim o'zining aybini hech qachon sezmaydi. To'g'rimi yo'q? Agar sezganimizda yashash qiyin bo'lib qolar. Lekin hozir masalan o'ylab aytaman, berishga harakat qilganman. Nu balkim o'shani balkim to'g'ri bera olmagandirman. Aynan erkak kishiga xos bera olmagandirman. Shu narsalarni anglab yetdim. Xo'p, endi nima qilasiz hozir? Hayotingizda qo'llaysizmi? Hayotingizda qo'llab ko'rasizmi? Bu maslahatlarni nima qilmoqchisiz? Hozir masalan, uyga ketasiz, uyga borasiz, turmush o'rtog'ingiz bilan ko'rishasiz, uchrashasiz, ular bilan muloqotga kirishasiz. Nimaga e'tibor berasiz? Nima o'zgaradi sizning hayotingizda bugungi suhbatdan keyin? Hayot ssenariysini o'zgartirishi, obrazi almashtirishi harakat qilaman. Bu narsani hozir birdaniga aytishim qiyin, chunki aytibman, o'ylamagan, tasavvurimga sig'magan holat. Menga ko'rsatib berdilar-da. Hayotimda albatta qo'llab ko'raman. Buni amalga oshirish o'zi emas, bunga o'rganish kerak. Qarang, yaxshi ko'rishni o'rganish kerak. Boshqa insonni yaxshi ko'rishni o'rganishdan oldin inson o'zini yaxshi ko'rishni o'rganish kerak. Bu birinchi o'rinda. O'zini yaxshi ko'rgandan keyin o'zini juda ham yaxshi ko'rgandan keyin bu shunchaki atrofdagilarga tarqalishi mumkin. Agar oilangizni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, agar baxtli hayot kechirmoqchi bo'lsangiz, agar farzandlaringizga chiroyli oila namunasini ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, xatti-harakatlaringizni, odatlaringizni o'zgartirishingiz kerak. Ssenariyni o'zgartirish kerak, strategiyani o'zgartirish kerak. Bilasizmi, nima uchun o'zgartirish kerak buni? Chunki agar siz hozir buni qanday oila qurish kerakligini ko'rsatmasangiz, ular bu xatoni takrorlaydi. Men kelganimdan ham shu tortqilab keldi. Chunki hozir 14 yashar o'g'lim bor. Unda aks etib kelyapti shu narsalar. Shu narsani ko'rib, sezganim uchun ham shu narsaga harakat qilish boshlandi. Ko'rsatish kerak qanday yashash kerak. Lekin uni qanaqa qilib, masalan, oilada shaxs shakllanar ekan, nima deydi? O'sha oiladagi o'ziga yarash, o'ziga bir qolib
To'g'rimi? Ota-ona baribir qolib beradi bolaga, to'g'rimi? Xuddi haykaltaroshda uni qanaqadir qaysidir tomonlari yo'yib olib tashlaydi, qaysidir joylarni rivojlantiradi, to'g'rimi? To'g'ri, oila qurib, u shaxs bo'lib rivojlanib bo'ladi oila qurguncha. Ota-onadan olgan narsasini men qanaqa qilib yo'q qilaman yoki bo'lmasa men uni qanaqa qilib rivojlantiraman? Hozir aytasiz, siz ishonmaganingiz uchun. Aman kelganimda ishonmaslarim uchun kelmaganman. Boshida ishonganman. Siz aytganingizdek mehr berganman, uni qandaylik bo'lsa shundayligicha hurmat qilib, yaxshi ko'rib tekkanman. Nu, bu narsa aks etgandan keyin iloji bormikan degan savol qiynayapti. Kechmasmikan? Kechmasmikan 40 yoshga kirgan erkakni o'zgartirish deysiz? Yo'q, kechmas, kechmasmikan emas, kechmasmikan deganda kelmasdim. Demak, umid bor. Umid bor. Buni qanday amalga oshirish qiziqsiz? Shuni bilmoqchiman. Qanaqa? Aynan qanday? Birinchidan, inson tosh emas. Ya'ni haykaltarosh tosh bilan ishlaydi. Deylik yoki loy bilan nima bilan turishlaydi? Da uni o'shani ham o'zgartirsa bo'ladi. Ya'ni davom ettirib. Ya'ni siz haykaltaroshlikni o'zingizga olishingiz mumkin, deylik. Yoki inson tosh emaski, u o'zgarmasa. Hayotda shunday vaziyatlar, shunday holatlar bo'lishi mumkinki, bir soniyada hayotingiz o'zgarib ketishi mumkin. Bir lahzada insonni taqdiri o'zgarishi mumkin, uni xarakteri o'zgarishi mumkin. Aytmoqchimanki, har qanday narsani iloji bor. Endi savol tug'iladi. Bu inson o'zgarish uchun nima qilishim kerak? Umuman uni o'zgartirishga haqqim bormi? O'zimizni o'zgartirishimiz kerak. Mana shu javob chiqqanidan shunaqa ham xursandman. Chunki ko'p insonlar mandan emas deydi. Bu aybdor, bu aybdor, bu aybdor, bu aybdor, lekin men emas. Agar siz men o'zgarishim kerak, menga bog'liq dedingizmi, siz eng muhim qadamni qo'ydingiz degani. Siz o'zgarasiz, bu sizga moslashishni boshlaydi. O'shanda siz uni o'zgartirmaysiz, o'zingizni o'zgarasiz. U shunchaki sizga moslashadi. Hozir bu hozirgi mana bu ayolga mos inson. Boshqacha bo'lsangiz, u boshqacha bo'lishni boshlaydi. U o'zini boshqa qirralarini namoyon qila boshlaydi. Er-xotin munosabatida, erkak kishiga bo'lgan munosabatda aynan xatolik qayerda? Buni xato ham deb bo'lmaydi, chunki agar xato desak, kimdir ayblashimiz kerak. Shunchaki vaziyat shuni taqozo qilgan. Aytaylik, mana ota-onamiz ayniqsa onalar qizga farzandga tarbiya berayotganda, turmushga oilaga tayyorlayotganda, ular faqat bir qismimizni juda ham rivojlantirishadi, urg'u berishadi. Ya'ni qiz bola uy ro'zg'orini chiroyli tutish kerak, xonadoni faizli bo'lish kerak, shirin ovqat pishirish kerak, farzandlarni dunyoga keltirib chiroyli tarbiya berish kerak, ota-onasini hurmat qilish kerak, turmush o'rtog'ini ota-onasini rozi qilish kerak, turmush o'rtog'ini kiyimi toza bo'lishi kerak, qorni to'q bo'lishi kerak bo'ldi. Bu yog'i yo'q. Lekin haqiqiy ayol degani faqat bu emas. Bu ishlarni oddiy xizmatkor ham bajara oladi. To'g'ri, ayol kishi buni bilish kerak va aynan sharqona tarbiyada juda ham katta urg'u mana shu tomonga beriladi. Lekin erkak kishini ko'ynini olish, uni rag'batlantirish, uni muvaffaqiyatli, kuchli, boy, badavlat bo'lishiga yordam berish, bunga turtki bo'lish, erkak kishi o'zini yashirin xislatlarini, fazilatlarini namoyon qilishga turtki bo'lish bu yog'i o'rgatilmaydi. Xato shunda ketadi. Ya'ni biz yaxshi ona, yaxshi xizmatkor, yaxshi kelin, lekin ayol sifatida, rafiqa sifatida, turmush o'rtog'imizga do'st sifatida, uni bir ruhlantiruvchi inson sifatida esa bu tomonimiz oqsaydi. Bir fikrni juda ko'p bora takrorlayman. Balkim siz eshitgandirsiz, balkim xabaringiz yo'qdir. Erkak kishi bilan bo'lgan munosabat kimga borib taqaladi? Otaga. Otaga borib taqaladi. Xabaringiz bor ekan. Siz dadangizni kechirishingiz kerak bo'ladi. Siz dadangizni boricha qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Siz ularni taqdirini hurmat qilishingiz kerak bo'ladi. Hattoki hozir dadangiz hayot bo'lmasa ham, aynan eng katta xafagarchiligingiz, norozichiligingiz ham shunda. Chunki bolaga farqi yo'q, ota-onasi vafot etsa, bola tushunmaydi. Ketish kerak emas edi deydi. Adolatsizlik bo'ldi deydi. Bu noto'g'ri bo'lgan deydi. Agar men yaxshi bo'lganimda odam ketmas edi deydi. Mana shu aybni o'ziga oladi.
Shuning uchun ularni taqdirlarini boricha qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Hozir dadam tirik bo'lganda boshqacharoq bo'lardi hayotim deb o'ylaysizmi? O'ylayman. Bu degani men dadam ketgandan noroziman degani. Men ismimni tanib ulgurmasimdan ularni yo'qotganman hayotimda. Menga har doim yetishmaganlar. Ularning o'rinlari, o'rlarining mehrlari bar menga sezilib turgan, yo'qligi. Yadaga nisbatan Abidani ko'p marta har xil yo'llar bilan ishlab ko'rdim. U meditatsiya ham qilib ko'rdim, boshqa ham ko'rdim. Hech qachon ichimdan chiqmadi hech qanaqa xafagarchilik otamga nisbatan hech narsani topmadim. Nu bo'lishi mumkin siz aytganingiz adam o'lgan, adam man tashab ketdi degan qanaqadir shishini o'sha paytda his qilgan bo'lsin, qolib ketgan bo'lishi mumkin. Haligacha ham chiqarib olmagan bo'lishi mumkin hali. 100%. Agar bu masalasiga tegishli bo'lmaganda birinchidan yig'lamas edingiz. Nozik joyiga tegib ketdik. Ikkinchidan turmush o'rtog'ingiz bilan muammo bo'lmas edi umuman. Muammo bormi? Endi o'g'lingizni ko'rayaptimi? Demak, hali alamzadalik bor. Appendicit bo'lsangiz, o'zingiz operatsiya qilasizmi o'zingiz? Qila olasizmi? Yo'q. Men qilib ko'rdim, menda appendicit chiqmadi. Yo'q, mutaxassis bilan ham ishlab ko'rdim. Nu, demak, natija hali oxirigacha emas. Hali oxirigacha emas. Ko'p holatlarda ota-onamizdan ololmagan mehr qalbimizda bo'shliq hosil qiladi. Va biz mana shu bo'shliqni to'ldirishni istaymiz. Bu talablar kimga qo'yiladi? Birinchi o'rinda partnyorimizga, ya'ni turmush o'rtog'imizga, keyin bolalarga. Biroq telefon qilmading, biroq so'rasang bo'lardi, biroq men onam qatta demading. Turmush o'rtog'dan ololmagandan keyin butun diqqat bolalarga o'tadi. Ya'ni inson doim talab qiladi, sevgi talab qiladi, e'tibor talab qiladi. Nima uchun? Chunki uni ichida bo'shliq bor. U o'zi to'ymagan bundan. Agar inson sevgiga to'la bo'lsa, agar inson o'zini to'la to'kis shaxsdek his qilsa, u nafaqat talab qilmaydi, u shunchaki bera oladi. Bu vaziyatda o'zimni qanaqa tutishimni yoki qanday yo'l tutishim kerakligiga to'g'risida maslahat bera olasizmi? Hozir men o'zimni o'zgartirishim uchun aynan nima qilay? Albatta, o'zgarishlar vaqt talab qiladi. Bu jarayon-da, bittada bo'lib qolmaydi. Birinchi o'rinda o'zingizga qaror qabul qiling. O'zgarishni istayman. Aslida bu o'zgarish bo'lmaydi, bu o'zligingizga qaytish bo'ladi. Chunki sizni asliyatingiz ichingiz umuman boshqacha. To'g'rimi? Siz o'zingizni boshqacha tutishga majbursiz, lekin ichingiz umuman boshqacha. Mana shu o'zligingizga qaytish kerak bo'ladi. Buni mutaxassis yordamida amalga oshirishingiz mumkin. Ilm olish orqali ko'p narsalarni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Lekin har kunlik turmushingizda ham asta-sekin qanaqadir sizga odatiyga aylangan xatti-harakatlaringizni boshqacha qilishdan boshlashingiz ham mumkin. Misol uchun, men sizga ishonaman yoki boyagi gap, men siz men uchun qadrlisiz degan SMS yuboring. Qaysidir qilgan ishlar uchun qo'ymang. Shunaqa ham bozorlik qiladimi? Mana mamdan olsangiz arzonroq bo'lardi bir narsa emas. Qo'y bering erkak kishi. Mayli, siz shuni to'g'ri deb bildingizmi? Mayli deng. Uni o'zgarishiga vaqt imkoniyat bering. Va ko'proq aynan haqiqiy erkaklarga xos bo'lgan so'zlar bilan rag'batlantiring. Men sizga ishonaman. Men bilaman siz buni uddalaysiz. Hamma narsa, har qanday katta narsa kichkina narsalardan boshlanadi. Kichkina qadamlardan boshlanadi. Shuning uchun siz orzu qilgan, siz oldingizga qo'ygan chiroyli oila, chiroyli munosabat qurish yoki muvaffaqiyatli erkakni timsolini ham mana shu obraz, shu maqsadga ham kichkina qadamlar bilan boriladi. Kuchli, muvaffaqiyatli erkak kishini yonida ayol o'zini qanday his qiladi? Ana shuni hozir o'zingizda his qilishingiz kerak. Erkalik qilish, nimalardir so'rash, iltimos olib bering deish, arzimagan olib bergan narsasidan juda ham xursand bo'lish, xursandchiligingizni ko'rsatish, faxrlanishingizni ko'rsatish, farzandlar oldida dadasini obro'sini, e'tiborini ko'rsatish, qaraylar dadang qanday kuchli. Yo'qdan bor qilish. Lekin to'g'ri, bu soxtalikday tuyulishi mumkin. Artistlik qilamanmi? Sekin-sekin, kichkina-kichkina narsalar bilan asta-sekin odatlaringizni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Menga gulob bersangiz, men juda ham xursand bo'lardim, deng.
erkaklarga shunday aniq tiniq gapirib aytib berish kerak. Ular o'zlaricha o'ylab topa olmaydi. Tushunyapsizmi? Ularga aniqlik kerak. Sen et nima kerakligini, nima qilay bo'ldi. Qiynama meni. Ayol xohlaydi o'zi o'ylab topsin. İçimde nima o'tayotganda deydi. Erkaklar telepat emas, ular sizning fikringizni o'qa olmaydi. Menga atirgullar yoqadi deng. Ayting, o'zgincha yo'naltirib oling. Xohishlaringizni bildirishingiz kerak. Ya'ni unga quvvat, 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 mehr, e'tibor, quvvat berganingiz sari u o'zida mana shu narsalarni namoyon qiladi. Lekin bu degani o'zingizdan voz kechishingiz kerak degani emas. Xatolarga ko'z yumishingiz kerak degani emas. Nimadir yoqmadimi bildiring. Lekin shaxsiyatiga tegmang. Koyimang. Nimani qanday bo'lishi haqida ayting. Orzularingiz haqida ayting. Mana shunday hovlida turish xohlayman yoki chet elga birga dam olishimizni xohlayman. Xuddi shunday. Xohlasangiz boshida o'g'lingizni qilib ko'ring. O'g'lingizni qilish osonroq-ku. Rag'batlantiring uni. Keyin sekin-sekin turmush o'rtog'ingizni ko'rsatishingiz mumkin. Muhimi uni boricha qabul qiling. U shunday. Muhimi o'zgarish mumkinligini biling. Va hammasi sizga bog'liqligini biling. Ha, olish uchun berish kerak. Bu hayot qonuni. Siz hech o'z hayotingiz davomida bu haqiqatni sinab ko'rganmisiz? Agarda javobingiz yo'q bo'lsa, hoziroq uni sinab ko'ring. Ya'ni atrofingizdagi yaqinlaringizga mehr va muhabbatingizni ulashing. Ishonavering, hayotingiz yanada yorqinlashadi. Qo'shguncha xayr.